Assalomu alaykum. Qaysi monitorni sabr qilyapmiz? Okay. Bugun sal noodatiy video bo'ladi, videorolik. Bahromjon ismli foydalanuvchimiz, followerimiz. Qanaqadir bug chiqayotganligini aytdi va GitHub'da linkini tashadi. Bugun bug fix qilamiz. Mana bu GitHub linki. Buni linkni kopya qildik. Endi terminal ochamiz. Men iTorm ishlataman. Terminalni ochdik. Endi deylik qayerga qo'yamiz. Desktop deylik mana. Desktopga clone qilamiz. Git clone. Biz mana bu kopya qilgan narsani past qildik. Mana desktopda bizda Bahromjonni kodi paydo bo'ldi. Endi uni bracketda ochamiz. New project bo'lsa kerak. Shunga o'xshayapti. Endi buni drag drop qilsak, bizda ochildi. Buni mana bu live preview. Oldin menimcha bu haqida gaplashib o'tgandik. Live previewda kodni ochamiz. Yo'q qo'ysak ham bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, faqat text chiqib turibdi, ya'ni HTML o'zi ishlab turibdi, lekin CSS kelmayapti. Buni qanday bilsak bo'ladi yana? Bu developer console inspectga borib turib ko'ramiz. Agar sizlarda ham xuddi shunaqa holat bo'lib qolsa, ya'ni mana bu title something to'g'rimi? Mana title ko'rinib turibdi. Va header deb turib text deyilgan. Text ham ko'rinib turibdi. Mana bu yerda tekstimiz turibdi. Lekin CSS link qilingan mana bu tarzda. O'shanga CSS yo'q. Buni endi yana qayerdan bilsak bo'ladi? Boramiz. Headni ochamiz. Mana developer konsoldan headni ochamizda CSS link qilinayotgan joyni topamiz. Mana mana shu yerda CSS link qilinyapti, to'g'rimi? Endi xuddi shu CSS ning ustiga borsamiz. Ishlamadi. To'g'rimi? Bu qanaqa bo'lishi kerak edi agar ishlaganda. Mana buni ustiga bossak. Open in new link degan joy bo'lishi kerak edi. Copy link address. Open in new tab. Voy. Bu ham ishlamayapti. Open in new tab. Mana hech narsa yo'q. O'sha CSS chaqirilmayapti. Bu ikkinchi yo'li, o'zi birinchisi mana bu hech narsa yo'qligidan ham, style berilmaganligidan ham bilib olsak bo'ladi, CSS chaqirilmayotganligini. Qani endi ko'ralikchi. Mana bu tarzda chaqirish shart emas. Chunki ikkalasi mana bu new project degan papkani ichida index va uning ichida mana bu katta harf bilan yozilgan CSS, CSS ning ichida style turibdi, to'g'rimi? Shu klassi bitta papkani ichida. O'shaning uchun uni o'chirib tashlab. Hop. Katta harfda CSS desak, mana o'zi mana bu yoqda IntelliSense chiqarib kelyapti mana. Katta shunaqa papka bor deb. Agar men buni style deydigan bo'lsam, mana hech narsa yo'q. Hech qanaqa IntelliSense chiqmayapti. Lekin bunaqa deydigan bo'lsam bor. Mana shunaqa papka bor sizda. Mana shuni ishlatmoqchimisiz degandaqa bizga recommendation beryapti. Enterni bosamiz. Mana orqada ko'rgan bo'lsanglar, o'zgardi birdaniga. Endi so'rayapti, bu papkaning ichida ikkita narsa bor ekan deyapti. Birinchisi rectangle jpeg, ikkinchisi style css. Va hozir mana bu yerda o'zi ko'rgan bo'lsanglar, style css turganligi uchun to'g'ridan-to'g'ri mana shu style css ni chaqiryapti. Agar enterni bosadigan bo'lsak, mana yana bir marta shu gapimizga tasdiq. Endi mana bu rang turibdi.
mana bu paddinglar ishlayapti. Clippers ishlamayapti. Endi yana manbayodan ko'ramiz. Sharvanda qilmasin nima bo'lsa ham. Open in new tab desek, u mana endi ochyapti CSS-ni. Boy ochmayotgandi. Bu degani CSS xuddi mana shu papkadan chaqirilyapti. Demak, bu ishlayapti degani. Endi CSS-dagi errorni ko'ramiz. Mana birinchi bug fix bo'ldi. CSS-dagi errorni ko'ramiz endi. Buning ichidan CSS-ga boramiz. Xo'sh, men videomda agar ko'rganlar bo'lsa, ID qilganmidim yoki class qilganmidim? Bu yerda ID qilib chaqiribdi. Mahamjon. Bu to'g'ri, mana ID qilib chaqirilgan. Agar class bo'lsa nuqta bo'lish kerak edi, ID bo'lsa shu hashtag ishlatilishi kerak edi. Bu to'g'ri. Endi URL. Xo'sh. URLda mana bu 2 nuqta degani 2 marta biz bu CSS papkani ichidamiz u. Mana bu 2 ta nuqta keyin slash mana shu belgini o'zi mana shu papkadan tashqariga chiqish degani. Ya'ni mana bunaqa holatga chiqdik deyapti. Endi u yoqdan image degan papkani ichiga kiramiz deyapti. Ya'ni mana bu image. Image kirildi. Undan endi mana bu narsani chaqiramiz. Birinchisi iltimos Figma'dan to'g'ridan to'g'ri download qilayotgan paytda ko'rsanglar, mana bu yerda qanaqadir space qolib ketyapti. Buni iloji boricha o'zgartiringlar. Name'ni. Keyin iloji boricha JPEG mavzu PNG qilib download qilinglar. O'shani men Figma'da menimcha o'sha video rolikda aytib o'tib ketgandim. Buni nima deymiz? BG background image deb qo'yamiz paka. Background image. Endi CSS ichiga kelamizda. CSS ichiga kelib turib, mana buni to'liq o'chiramiz, chunki o'zi bracketda o'zi yaxshi intelligence bor, o'zi aytib turadi, qayerdamiz, nima qilamiz. Mana ikkita nuqta qilib slash bossam, mana aytyapti qayerga borishini. Image ichiga kiraman, buning ichida o'zi bitta image bor hozir. Mana shu bg chiziqcha image.jpg. Bosdim. Bo'ldi, mana shu background image ishlashi kerak. Endi mana bu yerda bilmadim nimaga background qilib chaqirildi. Lekin agar videoda ko'rgan bo'lsanglar, men hammasini background image ichiga chaqirgandim, chunki ham background image ham mana bu linear gradient ham background image bo'lish kerak edi. Keyin biz o'zimizni mana bu background imageimizdan background image bo'lish kerak edi. Shunga mana bu backgroundni o'chiramiz. Uchiramizda mana shu kodni linear gradient to'g'ridan to'g'ri copy qilib turib copy and space name o'chirib va nimaga background image ikkinchi bo'lyapti-yu, lekin bizda linear gradientimiz birinchi bo'lyapti. Sabab linear gradient imijni ustida turishi kerak. Agar hozir men background imijni birinchiga qo'yib turib vergul qilib linear gradient qo'yadigan bo'lsam, image tepada bo'ladi, gradient pastda bo'lib qoladi. O'shanga vergul qilamizda buni qo'yamiz. Keyin mana bu 90 gradus ham nimaga ishlatilgan? Yo'q, to'g'ri o'zingizlar qanaqadir yangi narsa qilishingiz mumkin, lekin mana ishlab hozir. Lekin agar videodagidek chiqish kerak bo'lsa, o'shani to'g'rilab qo'yaman, keyin to'g'ri aytadi. Ya'ni bu mana bu yoq qizg'ish, mana bu yoq sal sarg'ishroq bo'ladi. Ikki xil rang. Left to right hozir bo'lyapti, anaqamiz. Linear gradientimiz mana bu leftdan boshlanadi bitta rang, rightga kelganda tugab, rightda ikkinchi rang boshlanadi, mana shu narsa edi. Menga 90 gradus qilganda radial qilmoqchi bo'lsangiz, u boshqacha bo'lardi. Xo'p. Mana bu ham kerak emasdi. Bu ham kerak emas. Chunki o'zi RGBA qilinganda, hozir RGBA qilinganda mana bu yerda o'sha videoda yana aytib o'tgandim.
0.8 degani o'sha opacity'ni. Image qanchalik darajada ko'rinish ustidagi mana bu rang gradient qanchalik darajada ko'rinish kerak, qanchalik ko'rinmasligi kerak. O'shaning uchun 80% qilib 0.8 qilinganini. Shu keyin iloji boricha mana bunaqa katta harflarda qilmanglar. Mana bu papka nomlari, mana bu CSS'lar hammasi kichkina harfda bo'lsa ancha yaxshiroq. Yana nima? Menimcha shu xolos, ya'ni clip paste Mahromjon o'zingiz qo'llasiz. Mana sizni kodingiz to'g'rilandi. Buni save qilamiz. Mana buni ham bu yerda chaqirish kerak emas, buni o'chirib qo'yaman. Bu ketdi, bu ketdi. HTML'da bitta ma'lumotni o'zgartirdik. Buni ham save qilamiz. Keyin mana bu ID'ni ishlatmasangiz yaxshiroq bo'lardi. Class ishlatib qo'ysangiz o'rniga. Keyin CSS ni ichida ham chaqirayotganda class qilib chaqirib qo'ysangiz. Ha, bu hammasi bo'ldi. Bo'ldi shu, mana debug qildik, ishlayapti hammasi. Endi buni Chrome bekor yaptim. Okay. Hozir sizni mana proyektingizga pull request yasab qo'yaman, o'zingiz ko'rib, o'sha xatolaringizni ko'ra olasiz. Sign in. Islom Nimanov. Qanaqa edi endi? Hozir buni olib turib bunaqasidan qo'ysak bundan chiqib ketsak ham bo'ladi. Keyin mana shu yerda sizga mana yangi pull request yasayman. Buni fork qilishim kerak edi. Hammayli. Yasamay qo'yarkanman. Buni hozir fork qilishim kerak, keyin o'zimda yana paydo bo'lib qoladi. Upload qilishim kerak, ko'p vaqt olar ekan, mayli. Lekin videoda ko'rdingiz deb o'ylayman, nimalar xatolaringiz. Endi sizda balki Windows ishlatayotgandirsiz, balki mendagiday Intel essenslar bracketda chiqmasligi mumkin, lekin o'sha qilingan narsalarni qilsangiz ishlash kerak. O'shanda agar vaqtim bo'lganda mana shunaqa qanaqadir buglar chiqsa, bemalol Telegramda o'zlari GitHub'da o'sha qilib turib, push qilib GitHub'ga, menga GitHub linkini tashab turib, qanaqa bug bo'layotganligini screenshotda tashab yuborsanglar, vaqtim bo'lganda o'sha bug degan hozir yangi playlist ochib qo'yaman. Bug fix degan o'sha yerga qilib qo'yaveraman, ko'rib bemalol qilishinglar mumkin, o'rganishinglar mumkin. Bo'pti, hammaga sog'lik.